Erkek oluyor mu? Kechki soat bo'ldi. Endi programmamizni boshlaymiz. Inshaalloh, o'ylaymanki 1:30 2gacha bugun ulguramiz. Rahmat katta. Alloh razı bo'lsin. Rahmat. Qorin ochib ketdi. Nonushtani ham, obedni ham, ujinni ham hozir bitta qilib qilamiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Va har doim bizni qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun ham katta rahmat aytmoqchiman. Duolaringizga ham katta gap aytmoqchiman. Va menga dalda bo'lib menga yozayotgan izohlaringizdan men bitta narsani bildimki, menga ko'pchilik ortiq ehtiyot. Ko'pchilik intervyu olayotganda savol beryapti menga har doim. Bu konsertda oyijoningiz, oilangiz, oilangiz, oyijoningiz, oyijonim meni faqat duo qilyapti va men hali xabarim yo'q. Ishtirok etadilar, ishtirok etmaydilarmi? Nima bo'lsa siz bilan menga o'sha kuni surpriz bo'ladi. Spontanda hamma narsa bo'lishi mumkin. Bu hayotda shuning uchun men hech narsa deb ayta olmayman. Lekin men Xudo xolasa sizlarga va'da beraman 100% emas, 200% mehnatim bilan sizlarga chiroyli konsert dasturini, sizlar madaniy hordiq qolishlaringizga harakat qilamiz mana shu jamoamiz. Ben bir el koşulları. Bizga dasturxon yozishdi. Rahmat kattakon. Haqiqiy osh bo'ladi. Charchamaydi. Boshqon qatlamoqchi edi. Men keyin bilan shoshib qo'ydilar. Mayli, zo'r-ku. Qora och. Biz endi nima o'zgartirmoqchi edik, menyuni. Keyin yiqitib qolasiz, keyin yana olib kelamiz. Chiroyli boshqon qatlaya. Ko'pga bormaydi. Yaqinda fevraldan yana ketdi. Xudo xolasa, endi unda har doim chatta bo'lamiz. Qoshiq berlaring. Qoshiq xey. Ey, bitta zo'r.